O'tgan yili Namangan viloyatining Kosonsoy tumaniga qilgan ijodiy safarimizda ming yillik chinor, o'zopoyali masjid, ko'p asrlik yer osti hammomi, ko'p ming yillik Kosonsoy o'tmishi to'g'risida hikoya qiluvchi tepalik to'g'risida to'xtalib, shu bilan birga keyingi davrda qurilgan Maxtumi Azam ziyoratgohini ham ko'rgandik. Mana shu maqbaradan ko'pam yurmasdan Maxtumi Azamning padari buzurgvori qo'yilgan ixchamgina ziyoratgoh joylashgan. Maxtumi Azam shu yerda tug'ilib o'sgan bo'lsa-da, keyin Toshkentga o'qishga ketib, undan Samarqandga borib yashagani va o'sha yerda vafot etgani haqida bilardik. Shu bois o'shanda Samarqandga borsak, albatta Maxtumi Azam ziyoratgohiga kirib o'tishni va biroz to'xtalib, to'liqroq ma'lumot berishni ko'ngilga tugib qo'ygandik. Niyating yo'ldoshing deyishlari bejiz emas. Mana bugun Samarqand bo'ylab ijodiy safardamiz. Oqdaryo tumanidagi Maxtumi Azam ziyoratgohiga yo'l oldik. Oqdaryo Samarqandga yaqin hududlardan hisoblanadi. Shaharga kelgan ziyoratchilar bu yerga ham kirib o'tishlari hisobiga hamisha odamlar bilan gavjum bo'lishini tasavvur etish qiyin emas. Biz esa kechga yaqin yomg'ir sharros quyib turgan pallada yetib keldik. Shunga qaramay xodimlar va mutaxassislarni topish qiyin kechmadi. Ular bajonidil bilganlarini bo'lishishga kirishdiki, bu yerga matbuot xodimlari ham tez-tez kelib turishlarini sezdik. Maxtumi Azam hazratlari nomlariga qo'yilgan. Bu zotning asl ismlari Sayyid Ahmad, otalarining ismlari Sayyid Jaloliddin, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning 21-chi avlodlari. 1461-yilda Namangan viloyatining Kosonsoy tumanida tavallud topganlar. Yoshliklarida vodiy, Toshkent madrasalarida ta'lim olganlaridan so'ng Samarqandga Xo'ja Ahroriy vali hazratlarini qo'llariga shogirdlikka tushganlar. Naqshbandiya ta'limoti bo'yicha faoliyat yuritganlar. 30dan ziyod mamlakat hukmdorlari bu zotga murid, shogird bo'lganlar. Ana shulardan 14 ta podsho mana shu joyga dafn qilingan. Har birlari vasiyatlarga binoan vafot etsam, pirimni oyoq uch tomoniga dafn qilasizlar deb vasiyat qilganliklari uchun mana shu joyda dafn etilganlar. Ana shu hukmdorlardan Samarqand hukmdori bo'lib o'tgan Yalantosh Bahodir hazratlari ham mana shu dargohda abadiy qo'nim topganlar. 1618-yilda mana bu masjidlarni, shu maqbaralarni bu zotning sharaflariga shu Yalantosh Bahodir hazratlari barpo etgan ekanlar. Maxtumi Azam hazratlari 1542-yilda 81 yoshlarida mana shu joyda vafot etganlar. Maxtumi Azam bu zotga berilgan unvon, azamlik unvoni bor islom olamida insoniyatga 3 kishiga berilgan. Birinchilari Imomi Azam hazratlari, ikkinchilari G'ausul Azam hazratlari va so'nggilari Maxtumi Azam hazratlari bo'ladilar. Bu zot shu Naqshbandiya tariqatida faoliyat yurishlik bilan birgalikda dehqonchilik bilan ham shug'ullanganlar. 30dan ziyod dehqonchilikka oid asarlar, kitoblar yozganlar. Va yana shuni aytishimiz mumkinki, bu zot birinchilardan bo'lib shu seleksioner olim sifatida dunyoda o'zining nomini qoldirgan insonlardan. Otasi Qorahoniylar avlodiga mansub sultonlardan, onasi Sayyid avlodlaridan bo'lgan. Kosonsoyda va Toshkentda ilm olgach, o'z yurtiga qaytib keladi. So'ngra Samarqandda ustozi Mavlono Muhammad Qoziydan ma'rifat sirlarini o'rganib, o'z bilimini oshiradi. Bu yerda Naqshbandiy tariqatining rivoji va takomillashuviga katta hissa qo'shadi. Dastlab Karmanada yashab turgan Kosoniyga hukmdor Jonibek sulton katta hurmat, ehtirom ko'rsatib, Miyonqoldagi hozirgi Dahbet qishlog'idagi yerni mulk qilib beradi. U umrining oxirigacha shu yerda o'ta kamtarona yashab, o'z mehnati bilan kun kechirishni afzal bilgan. O'z davrining yetuk olimlari, arboblari va ulug'lari Maxtumi Azamni ustoz deb bilishgan. Maxtumi Azam hazratlari Naqshbandiya tariqatining eng yuksak maqomli vakillaridan biri. O kishining men 32 ta risolasi borligini bilaman. Ulardan gohida foydalanib turaman. Shu mujaddid Naqshbandiylarning silsilasini ishlatganimda yoki aytaylik
Samarqandda madrasalar ko'pi mana shunday ilmli tariqat ahli ham qurganda, Xo'ja Avliyoniki bor. Mana shu insonlarning ruhiy, ma'naviy olamiga, ma'rifatiga va ularning yuksalishiga eng kuchli doimiy ta'sir o'tkazib kelgan shaxs u kishi. U kishining o'zining alohida Xo'ja Joyboriy yo'nalishi bo'yicha bir tarmoq ketgan, rivojlanib. Endi 16-asrda Naqshbandiya tariqatida ikkita büyük tarmoq hosil bo'ldi. Xo'ja Harir Valibovdan keyin. Bittasi Muhammad Zohid Vaqshvariy. Endi ko'proq dunyoga tarqalgani mana shu. Kim Muhammad Qozi? Muhammad Qozi Dahbetda juda ajoyib manzil emas kani bo'lgan. Kim o'sha joy tariqat ahlining eng sevimli joyi bo'lgan. U yerdan Musa Dahbedi chiqqan. U kishi ham bir 30 ga yaqin asar yozgan, balki ko'proqdir. Xuddi bobosi kabi asarlari qadimgi ma'naviy ma'rifiy to'lqinni davom ettirgan. Mana shu chinor ham 500 yildan ziyod bo'lyapti. Mahdumi Azam hazratlari 1528-yilda mana shu dargohga kelgan paytlarida 14 ta chinor ekan ekanlar. Ana shulardan bitta mana shu chinor shu zotdan yodgorlik bo'lib qolgan. Bu joyning nomi Dahbet deb nomlanadi. Dahbet aslida 10 ta tol degan ma'noni bildiradi. Mahdumi Azam hazratlari bu dargohga kelganlaridanoq 10 ta tol, 10 ta daraxt ekkan ekanlar. Shuning uchun bu joyning nomi Dahbet 10 ta tol ma'nosini bildiradi. Tarixiy manbalarda yozilishicha Dahbet qishlog'i dastlabki Shayboniyxon hukmdorlari davridayoq baland devor bilan o'ralib, bir necha darvozalar o'rnatilgan. Bu qo'rg'on havosi toza, tuprog'i serunum va yerlari serhosil bo'lgan. Ashtarxoniylar davriga kelib, qo'rg'on yanada gullab yashnagan. Samarqand hukmdori Yalangtosh Bahodir Dahbetning obodonlashuviga katta hissa qo'shgan. Hukmdor Mahdumi Azamning nabirasi Hoji Hoshim Dahbediyni o'ziga ustoz deb bilgan va o'z ustozining bobosi bo'lmish Hazrati Hoji Mahdumi Azamning qabri ustiga 1619-yilda dahma qurdirgan. Yoniga katta masjid va madrasa soldirgan. Bu yerda ilm ma'rifat rivoj topgan. Mana bu masjidlarimizni ham mustaqillikgacha bo'lgan holatda juda ham bir xaroba holatda yotar edi. Bu dargohni hukumatimiz tomonidan jami masjid va hamda ziyoratgoh deb e'lon qilindi va juda ham katta ta'mirlash ishlari olib borilib, hozirgi kunda jami masjid sifatida faoliyat yuritiladi. Bu masjidning ichki sig'imlari 800 o'ringa ega va baland ayvonli 14 ta ustundan iborat. Mana shu Samarqand viloyatida baland ustunli masjid bitta yagona mana shu masjid hisoblanadi. Bu ustunlar hammasi almashgan, faqatgina bitta birinchi ustun asli o'zining ustundan bitta qolgan xolos. Qolganlari shundan andoza olib shundan yasalgan, yaratilgan. Mahsum Azam masjidlarni qurib berib, keyin maqbaralarni obod qilgan o'sha joyda hokimi Bahodir Xon bilan birgalikda Hirotga borganliklari va Hirotda Abdurahmon Jomiy bilan suhbatlari manbalarda bor. Tabiiy, Abdurahmon Jomiyni ko'rgani borgan Mahdum Azam albatta bela Alisher Navoiy bilan ham Husaynboy Qararlar bilan suhbatlashgan bo'lishi mumkin. Mahdum Azam va Mahdum Azamda atroflarida mana Shayx Xudoydod bo'lganlar, Mahdum Azam bilan tenglashgan tariqatda bularning vazifasi asosan mana o'zaro taxtalashlar to'xtatish, xalqparvar, xalq tarafdan xalqlarni himoya qilish shu vazifalarni bajarganlar. Bu joyda Mahdumi Azam bobomiz o'zlari va avlodlarining Mahdumi Azamiylar Naqshbandiya ta'limotida 300 yilga yaqin Naqshbandiya ta'limotiga pirlik qilganlar. Shuning mana shu joyda u zotning avlodlaridan chiqqan pirlar, ya'ni Mahdumi Azam bobomizdan tashqari yana 6 ta pir, shayxlar dafn qilingan va 14 ta podsho dafn etilgan. Mahdumi Azam majmuasida bugungi kunda 47 ta qabr tosh saqlangan. Tadqiqotchi Kamolxon Kattayev Mahdumi Azam va Dahbet kitobida shunday yozadi. Bu yerdagi dahmada Mahdumi Azam, Hazrati Muhammad Amin Hoja Kalon, Hoja Hoshim Dahbedi,
Hazreti Hoca Musa ibn Hoca Halu, Hazreti Musahon Hoca ibn Shahi Dahbedi, Hazreti Han Hoca ibn Musahon Hoca Dahbedi, Avliya Hoca ibn Han Hoca va quyida Yalangtosh Bahodir bin Boy Hoca Boy, Amir Sultan Quli, Malika Iqlima Banu Yalangtosh bi qizi, Malika Oybibi Yalangtosh bi qizi. Shu bilan birga Dahma atrofida boshqa qabrlar ham bor. Maxtum Azam Hazratga 30dan ortiq davlat podsholari murid bo'lgan, shundan 14tasi vasiyatlarga binon qachon vafot etsak, pirimni oyoq uchiga dafn etasizlar deyilgan uchun oyoq uch taraflarga dafn qilingan. Shundan Samarqand hukmdori bo'lgan Bahodir Yalangtosh vasiyatlariga binon Maxtum Azam Hazratni oyoq uchlariga dafn qilishni buyurgan va mana shu 3-chi qabr Maxtum Bahodir Yalangtoshning qabrlari hisoblanadi. Bahodir Yalangtosh Samarqandda Registon maydonidagi sherdor Tillakor madrasalarini qurdirgan Samarqand hokimi hisoblanadi. Pirimni qabrini oldiga bitta masjid barpo etdi hamda qabrini tosh bilan dahma qilib quray deb mana shu toshlarni Bahodir Yalangtosh qurdirgan. Tepada Maxtum Azam Hazratni o'zini qabrlari hamda u kishini farzand nabiralar dafn qilingan. Tepadagi qabrlarning hammasi u kishilar pirlik darajasiga yetishgan. Hazratning maqbaralarining yonida odilonashlagan qozikolarning qabrlari joylashgan. Bu yonboshlarida noma'lum qabrlar yaqin 200 yil atrofida birga qabr qo'yilmagan shogirdlari bo'lishi mumkin. Mana bu yerda dafn qilingan qabr Bahodir Yalangtoshning o'g'li Sultonbegining qabri bo'ladi. Tashqarisidagi qabrlar bu ayollarning, malikalarning qabrlari, qiz avlodlari ziyoratgoh tashqarisida qo'yilgan. Bu yerda ko'rinib turgan pishig'ichdan qilingan hamma imorat mustaqillikdan keyin qilinganligi uchun bu ayollarning qabrlari tashqarida qolgan. Mana Bobur, Ubaydulloh xonlari bilan deyarli u kishilardan 14-16 yosh katta bo'lganlar Maxtum Azam. Xo'ja Ahrorvalining xalifa keng yoshlik ta'limda Toshkentda Xo'ja Ahrorvalining qo'lida tarbiya topganlar. Shuning uchun ham bu kishilar podsholar o'shoqda Temuriylar va keling Shayboniylar podsholigining nazarida bu e'tiborli odam bo'lgan. Sabab Xo'ja Ahrorvalining qo'lida tarbiya topganlar, keyin Said bo'lganlar o'zlari. Said bo'lganligi uchun ham Islom podshohliklari payg'ambarimizning hurmati o'sha kishining avlodi bo'lgani uchun bu kishini Samarqandga olib borishgan. Maxtum Azamni menga yoqqan taraflari aytsam agar men o'zim fikrim, Maxtum Azam o'ta zukkog odam bo'lganlar, keyin olim kishi bo'lganlar, keyin ijodkor bo'lganlar. Bu kishining risolalari bor. Ubaydulloh xondan Bobur o'rtasidagi munosabat taxt talashlar bo'lgan bir og'ir holatda mol dunyolari uchun olov purkasa Maxtum Azam o'zlarini shu ma'rifat suvlari bilan o'chirib turganlar. Risolai Boburiya, Bobur haqida bitta risola yozgan bo'lsalar, Ubaydulloh xonda Sharhi Ruboyoti Ubaydulloh xon degan bitta risolachalari bor. Ubaydulloh xonning she'rlarini shunday sharh qilganki, shu darajaga kulminatsion nuqtaga olib borganki, Ubaydulloh xon shuni o'ylagan yo o'ylamagan. Shu darajada sharh qilgan. Lekin sharhi Ubaydulloh xondan ham ustun turadi. Shuning uchun Ubaydulloh xon Shayboniylar nazdida ham keyin Boburiylar nazdida ham Maxtum Azamni hurmatlari baland bo'lgan. Dahbetdan chiqib Samarqand shahri tomon borar ekanmiz. Yo'l-yo'lakay qadroslab turgan tarixiy inshootlar moziydan so'zlayotgandek ko'ngilda o'zgacha tuyg'ularni barqaror etardi. Ko'chalari bir-birini tinmay takrorlaydi misli aks sado. Olislardan kelgan kemaday qalqib turar Registon tanho. Olislardan kelib ziyorat qilgan kabi armon mozorin Bibixonim masjidi uzra yangrar ulug' qushlar bozori. Olib chiqar nurga ko'milib bobolarga 40 qori zina va ertaning nuqtasi bo'lib qotib turar jim shohizinda. Shohizinda qabrlarida uxlab yotar yuz-yuzlab shahar, biroq unda endi hech qachon tun cho'kmaydi, oqarmas sahar. Samarqand ko'chalarini aylanib yurar ekanmiz, o'tmish orzulari endi she'riy tilaklar bilan taralib, moziydan hikoya so'zlayotgandek hayratlanib, maftunkor manzaralarga mahliyo boqamiz. Darvoqe,
Samarqand so'zining kelib chiqishi va mazmun mohiyati to'g'risida izlanish olib borgan Abu Rayhon Beruniy nomidagi Sharqshunoslik institutining qo'lyozmalar bo'limi mutaxassislari 100 dan ortiq asarlarni o'rganib, qiziqarli kutilmagan ma'lumotlarga duch kelishdi. Shu birgina so'zning tarixi bilan bog'liq ma'lumotlarning o'zi 20 betlik hajmni egallagani esa Samarqand tarixining boyligi va uzoqligi to'g'risidagi fikrlarga xulosa bera oladi. Samarqand degan so'zning o'zi men buni bilan qiziqib ko'rganimda taxminan 70 dan ortiq manba va mutaxassislar, hatto xorijliklar ham bor buning ichida. Jarr at-Tabariydan boshlanadi. Ular yamanlik tubba samar kep qurgan. Shu sababdan bu Samarqand bo'lib qolgan deydi. Bu samaram milattan oldingi davrlarda yashagan. Abu Rayhon Beruniy yaxshi ma'lumotlar yozib ketgan ular to'g'risida. Chunki tubba degani bizdagi xon, podshoh so'zlariga muvofiq keladi. Faqat uni istalgan o'quvchi birdan qabul qila olmaydi. Chunki Yaman qayerda-yu, Turon qayerda. Shu yoqdan kimdir kelib, shu yerda shunday shahar quradimi? Bu yerda mantiq bizni qiynab qo'yadi juda. Va bunday bo'lish mumkin emas deb o'ylaymiz. Faqat bunga e'tiroz bildirish uchun ham qandaydir asoslar kerak. Shu 70-80 ta muallifning fikrlarini parcha-parcha ko'chirib olib taqlab chiqqanimda asrlar bo'yicha shunday qiziq holatga duch keldim. Samar bu insonning ismi emas. Va tubba Yamandan kelib qurmagan. Tarixda bunga ishora ham yo'q. Bunday tarixiy voqealar bo'lsa, qayerdandir bir epkini bo'ladi, ozgina, hech bo'lmaganda. Keyin Tabariyning fikrlarini keyingi tarixchilar deyarli 60-50% takrorlayveradi. Istaxriy ham, Ibn Hawqil ham, Muqaddasi ham hammasida kichik-kichik ifodalar bor-da. Keyin forslar buni samar va qand degan oshiqlar, mashqlarning nomiga qo'yilgan degan fikrlar bor. Hazrat Alisher Navoiy ham bu to'g'rida yozgan, lekin ko'proq Iskandar Zulqarnayinga, ya'ni Iskandar Maqdunlarga taqilgan. Endi bunday yo'nalishlar juda ko'p. Ammo so'zining ma'nosi ayniqsa keyingi davrdagi yangi tadqiqotchilar ko'proq Sanskrit so'ziga taqashadi. Bu samar choraha joyi degani deb bu eng keyingilarini aytayapman. Lekin ularning aytganday emas. Lekin Sanskritda samar so'zi hech qachon choraha degan ma'noni bildirmaydi. Uni maxsus tekshirib ko'rdim. Keyin men butunlay boshqacha yo'l tutdim. Bu so'zni turkicha, o'zbek so'zlaridan qidirib ko'rsak, qanday ma'no chiqish mumkin? Va favqulodda haqiqatan o'zim kutmagan holda bu so'z o'zbekcha o'tib chiqdi keyin. Sumalakka taqaladi, keyin nonga taqaladi. Samarqand birinchi bo'g'in bitta so'z suvni bildiradi. Ikkinchi bo'g'in o'tilgan bug'doyni bildiradi. Suvma deydi. Bu to'g'rida Vedalarda bor, Samaveda degan alohida kitob bor. Milattan oldingi ba'zi mutaxassislar 7000 yil avval yozilgan deydi, yoki paydo bo'lgan deydi. Ba'zilari 5000. Endi Yevropa olimlari 1500 milattan oldingi 2000 yil avval deydi, shuning o'rtasida deydi. Keyin biz eshitib, allaqachon ko'nikib bo'lgan Avesto kitobi. U ham Somaga bag'ishlangan joy juda ko'p. Faqat u yerda Soma deyilmaydi, Homa deyiladi. Bu bizning hozirgi paytda ham xalqimiz qadrlab hamisha bayram qilib kelayotgan yilboshi Navruz bu. Shundagi Navruzning taomi, bosh taomi sumalak. Suma bu Qashqariyda juda aniq yozib qo'yilgan suvga bo'ktirilgan bug'doy. Suv suma bo'ktirilgan bug'doyda shunday deydi. Keyin manam deyiladi. Keyin ezilgan bug'doyda un deymiz. Mana shunday qilib birinchi nomi suma.
Kim ar koşulgan, lakin ar ne manı bildirada? O yer ve ar, kentte bildirada aslında, şehirde bildirada. Soma yer. Bu, ana kutke bağışlap utkazladıgan marasımlar joyi degani. Sumalaklar pişiriladıgan joyi degani. Non yapış için ruhsat alınadıgan joyi degani. O milattan aldığın özü 1000-ci yıllıktan başları da yok. Ona kent koşunçası koşulgan. Şimdi bu davrlar ötüşü bilen keyin koşulgan söz. Kent kadimgi Türkiye'de kal'anı bildiradı. Korgandan kattırak joylardı bildiradı. Şu tarihe keyin milattan aldığın özü 1000-ci yıllık başları da yok. Tahminen 3000 yıl aldın. Bu joy Marakan, Samarkan degan atamasi bo'lgan. Qavmning olimlari tomonidan yozilganda yoki shu qavm tomonidan talaffuz qilinganda so'zlarda o'zgarishlar sodir bo'ladi. Endi bu so'zning o'ziga taxminan hozir bir 20 betdan ko'p narsa yozilib ketuvdi. Bir Samarkand kitobida ketyapti u. Buni bilganimda haqiqiy men qadimiy Turonga duch keldim. Biz Misr deyimiz, Babil deyimiz. Bu Samarqandning oldida Xitoy devorlari hali qurilishiga yana 1000 yillar kerak edi. Balki 2000 yillar kerak bo'lgan. Shu qadar Turonning qadimiy dunyosi edi u. U madaniyat markazi edi. Unda insonlar va ilohiy olam o'rtasida maxsus muloqot qilinadigan joy edi. U yerda buloqlari bor. Xo'ja Daniyorning pasida hali ham turibdi. Chiroyli qilib tepasiga ko'shkcha qilib qo'yibdi. Ziyoratchilar borib shifo deb suv ichadi. Bu Abu Tohir Xo'ja da ham bor. Bo'roy Ahmed va Mezgan akademik. Xullas mana shu buloq haqida juda ko'p mualliflarda bor. Va o'sha yil boshi davrida Navruz kelgan paytda Samarqand ahli chiqib shu yerda hamisha diniy marosimini o'tkazib kelgan. Bu zardo'shtilikdan qadimiyroq. Ancha qadimiyroq. Chunki zardo'shtilikning asl ildizi ham ona qutdan boshlanadi. Shuning uchun hozirgacha bizda bu narsa juda mustahkam bizning dunyomizga o'rnashib qolgan. Har yili o'zimiz bilsak ham, hatto anglamasak ham shu marosimni o'tkazib kelamiz. Ayollar pinxona bir joyga arpa yoki bug'doyni o'stiradi, u yerga erkaklar aralashmaydi. Erkaklar faqat o'choq qazib beradi, o'tinlarni olib keladi. Uni hammasini ayollar, qizlar, mamalar qiladi. Buning tarixi shunday uzoqlarga borib taqaladi. Bu Samarqand shunday madaniyatning markazi bo'lgan va shu nomni olgan. Qadimgi biz Afrosiyob Alp Ertunga qurdirgan shahar. Samarqandni qurdirgan shaxs nomi Alp Ertunga deyiladi. Forschada Afrosiyob. Bu turkiy xoqonlardan biri. Faqat ba'zi tadqiqotchilar, olimlar turk dunyosida davlat tuzib bergan deb aytishadi. Aslida unday emas. Bu eng so'nggi xoqon. Shundan keyin to'ran parchalanadi. Bu miloddan oldin 700-650 yillar atroflarida sodir bo'ladi taxminan. Endi Qutadug'i bilikda keyin divan lug'ati turkda bu to'g'rida Marsiyaga o'xshagan satrlar bor. Dar haqiqat, Samarqand tarixi uzoq va sirli sahifalarga boy. U olimlarni, tarixchilarni, arxeologlarni qiziqtirib, bahsga, munozaraga va o'z-o'zidan izlanishga chorlayveradi. Izlagan sari yana yangi fikrlar, xulosalar tug'ilaveradi. Ular bir-birini boyitib, ko'z o'ngimizda Samarqandning ulug'vor qiyofasini yanada salobatli ko'rsatadi. Samarqand olimlarining arab tilida yozgan asarlarini o'qisangiz, arab tilida yozgan asar saktaliklar yo'q, go'yoki arablar yozgandaysiz. Shu darajada taraqqiy etib ketgan ilm ma'rifat. Lekin afsuski, mo'g'ullar islosidan keyin birinchi uyg'onish davri xarob bo'lib, o'sha vaqtlarda kitoblar yoqilib, yondirilib,
hammasi bo'lgandan keyin qayerga yashirinib qolgan, yerga ko'milib qolgan toshlar orasiga qon kitoblargina ki ikkinchi mo'g'ullardan keyingi davrga, mana shu 200 yil davrida katta sukunat bo'lgan. Chiqqan bitta yarimta Xudo endi insoniyatni hech vaqtda ma'rifatdan uzoq qilmaydi. Baribir chiqqan burchak burchakdan chiqqan, lekin birinchi davrdagidek uyg'onish, sergaklik bunday ham ma'naviy tarafdan ham iqtisodiy tarafdan bo'lmagan. Men yana bir orqa chekinmoqchiman. Bu Abbosiylar davriga kelgandan keyin bu ma'rifat yaxshi rivojlanganda, keyin Saljuqiylar davri, undan keyin Otabekiylar ham Abbosiylarga ergashib ko'p olimlar o'sha davrlardan chiqqan. Chunki podshohlar olimlarga katta e'tibor bergan. Butun islom olamida fiqh ilmi qayerda desa Samarqandda deb tan olingan. Bu o'sha birinchi uyg'onish davridagi Abulay Samarqandiga o'xshagan buyuklar chiqqanligi, shularning ta'siri juda kuchli bo'lgan. Keyin xullas Amir Temurdan keyingi o'sha farzandlari davrida ilm ma'rifat juda baqadir hol, juda ham deb ta'riflab bo'lmaydi, baqadir hol rivojlangan. Amir Temur bunga katta e'tibor bergan, chunki podshoh qaysi tarafga e'tibor bersa, bu tarixdan ma'lum narsa bizga, qaysi tarafga e'tibor berib, qaysi tarafga muhabbat bilan, mehr bilan qaralsa, o'sha soha, o'sha hunar rivojlanib ketgan. Xullas Samarqand tarixi bilan to'qnashishga harakat qilib, uni o'rganib, tarixiy sahifalarini varaqlamoqchi bo'lsak, bu juda chuqur mazmun kasb etib, uzoq yillik o'tmishning voqea hodisalarini xuddi kinolentadagi ko'rinishlar singari ko'z o'ngimizda gavdalantiradiki, goh hayratlanib, gohida ta'sirlanib, o'yga tolamiz. Ana shunday xayollar va taassurotlar bilan Ruhobod ziyoratgohiga yetib kelganimizni ham sezmabmiz. Aytmoqchi, siz Ruhobod haqida bilasizmi? Bu haqda eshitganmisiz? Keling, yaxshisi Samarqand bo'ylab ijodiy safarimizni keyingi ko'rsatuvimizda davom ettiramiz. Unda Ruhobod haqida batafsil hikoya qilamiz. Amir Temur maqbarasining yonginasida ko'chaning bu tarafida joylashgan 3 marta nido keladi. Ya'ni oddiy bo'lsin, oddiy bo'lsin, oddiy bo'lsin deb. Hammaga assalomu alaykum. Anaqa bugun O'zbekistonda Samarqand rejonga keldingiz. Bu yerda bitta emas, ikkita madrasa bor.